Rayhon 05 mehmonimiz bilan Pinterestdagi tortcha pishiramiz. Reaksiyasini oxirida ko'rasizlar. Ikkita tuxumchani chaqib olib, shakarchani qo'shib olib, ketidan bir stakan yog'imizni quyib olamiz. Oqarib ketguncha aralashtirib olib, Rayhon miyimiz esa bir kosa sutni ayamasdan quyib yubordi. Shunaqa ko'pikchalar paydo bo'lgan payti разрыхлитель ni qo'shib yuboramiz. Opa charchab qopdilar. Motivatsiyalar berib, unimizga серьёзно qarab olib, savolni bombasini beramiz. Sizni oxirgi payt rosa ko'p узкий круг da ko'ryapmiz a. Sizga bitta savol borda. Узкий круг da eng yoqadigan odamimiz kim va nimaga? Ovozimga tut qo'yib yuborasizlar. Nimaga? Chunki просто u samarqandlik, man ham samarqandlik. Shu земляк da baribir. Bilamiz земляк lar qanaqa bo'lishini. Unlarni solib, ketidan kakao, качок kuchlarimizni ko'rsatib, smetanaga o'xshagan massa qilib olamiz. Qolibimizni olib, avaylab quyib olib, duxovkaga 180 gradusga 30-35 minutga tiqib yuboramiz. Ungacha shokoladlarni maydalab, degustatsiya qilib, ular uchun bizlar bormagan баня qilib beramiz. Asta ustini yopib, parlatib, сливочный yog' qo'shib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Tortchamiz pishdi. "Ey Xudojon, yoyilib ketmasin", deb asta olib, ustiga shokoladchalarni surtishni boshladik. Malinachalarni terib, Rayhon olib kelgan gullarni tortchamiz ustiga qo'yib oldik. Voila, Pinterestdagi tortcha tayyor. Agarda shu video 80 mingta layk yig'sa, sirli yoqtiradigan insoni bilan birga chaqiramiz. Menga obuna bo'lib qo'yish esinglardan chiqmasin.